Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Sizlar bilan Texno Xabar kanali. Do'stlar, bugungi video roligimizda sizlar bilan Windows temalar haqida gaplashib o'tamiz. Ya'ni Windows temalar deganda xayolingizga o'shanga har doimgidek nima deydi? Har xil jivoy video aboylar va yana nima deydi? Ekranda har qimlab turadigan xullas aboylar bor, o'shunaqangi temalar kiradi, ekegan chiroyli kursorlar do'stlar, nima deydi? Kursorchilar ham chiroyli kursorlar yoki bo'lmasam chiroyli znachoklar, shular haqida videorolik bo'ladi. Albatta, bugungi videoroligimiz ham sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman. Ko'p obunachilarimiz shu haqida so'rashgan edi, ya'ni mana shu haqida ham videorolik chiqaring, Windows temalari haqida ham deganlari uchun bugun mana shu videorolikni chiqarishga qaror qildim do'stlar. Qani do'stlar, tayyor bo'lsangiz video ostiga tushib bir dona like tugmas hamda kanalimizga obuna bo'lib, uning yonidagi qo'ng'iroqchani tring deb qo'shib qo'yishni unutmanglar. Nasib, bundan qiziqarli videoroliklarimiz hali oldinda. Bugungi videoroligimizda aytib o'tganimdek, Windowsga chiroyli fonlar hamda sizlar uchun alohida o'sha jivoy video aboylar haqida videorolik qilib o'tamiz do'stlar. Qani tayyor bo'lsangiz biz videoroligimizni boshladik. Xo'sh do'stlar, mana videoroligimizni boshlab ham oldik. Ko'rib turganingizdek, bizani ish stolimiz juda ham oddiy, ya'ni rabochiy stolimiz juda ham oddiy. Bugun sizlar bilan nima qilamiz? Bugun sizlar bilan mana shu kompyuterimizni вообще netak do'stlar bir-biridan chiroyli, bir-biridan go'zal qilib tashlaymiz hozir Windowsni. Birinchi o'rinda nima qilamiz do'stlar? Bizani mamlag'angi fayllarimiz mavjud. Ushbu fayllarimizdan do'stlar video opisaniyasida Telegram kanalimiz bor. Ushbu Telegram kanalimizdan yuklab olishingiz mumkin bo'ladi. Xo'sh do'stlar, birinchi o'rinda nima qilamiz? Birinchi o'rinda oddiygina sizlarga oddiy nima deydi, chiroyli qilish yo'lini o'rgatib o'taman. Pastga tushamizda panel deganiga kirib, panel zadacha bo'limiga kirib, bu yerdan biz использовать маленькая кнопка панель задачаны bir marta bosamiz va mana ko'rib turganlaringizdek kichkinagina bo'ldi, juda ham chiroyli va xicham. Va mana положение панель задачи на экране degani bor. Biz shuni o'zgartiramiz, o'zimizga qulayni qo'yib olamiz. Men misol uchun mana shuni yaxshi ko'raman, verh qilamiz, ya'ni tepada turadi. Xohlasanglar справа qilib olishinglar mumkin, mana bu yerdan chiqadi men bosgan vaqti. Men shu verhga qo'yib qo'yaman, menga shu yoqadi do'stlar, ko'pincha men o'zim shunda ishlataman. Mana ko'rishingizlar mumkin, juda ham bir chiroyli bo'ldi, tepada turib akkuratni do'stlar. Mana buni xohlasanglar katta olasanglar, kichkina olasanglar bunaqasiga yoki bo'lmasa olasanglar bunaqasiga cho'zib olishingizlar mumkin, o'zlaringizga qulay qilgan holda. Men endi kichkinagina ixchamgina qilib qo'yaman, o'shani hisobiga shunaqangi tartibda turadi. Va Windows degan papkamizga kiramiz do'stlar. Birinchi o'rinda pustda hozir mana ko'rishingizlar mumkin, pustimiz juda ham oddiy. Sizlar bilan hozir pustni birinchi o'rinda qilamiz. Mana birinchi bizani aboyimiz bor. O'zini maxsus aboyi bor, mana ko'rib turishingizlar mumkin. Aboyimiz ham chotki. Xo'sh do'stlar, endilikda mana ko'rishingizlar mumkin, sichqonchamiz juda ham oddiy. Endi buni biz chiroyli qilish, sichqoncha qilishimiz ham mumkin. Ya'ni mana bu kursorimizni sizlar bilan birgalikda juda ham chiroyli kursor qilamiz. Xo'sh do'stlar, mana ko'rishingizlar mumkin, sichqonchamiz juda ham oddiy. Endi buni sizlar bilan chiroyli qilib qo'yishni ko'rsatib o'taman. Agar sizlar ham shunaqangi kursor kerak bo'lsa, mana shu yerga kirib, mana bu install tugmasini bosasizlar, sizlarga hozirgi va keyingi holatini ko'rsatib o'taman. Mana ko'rishingizlar mumkin, hozirgi holat mana shunaqangi do'stlar. Endi sizlar bilan keyingi holatini ko'ramiz. Mana do'stlar, ko'rishingizlar mumkin, endi sichqonchamiz juda ham bir chiroyli bo'ldi. Yaxshi sichqoncha bo'ldi do'stlar, mana install qilib mana shundan o'rnatib olasizlar. Bu sichqonchaniki edi, bu fonniki edi. Endi keyingi navbatda ikonkalar haqida gaplashib o'tamiz. Agar ikonkalar kerak bo'lsa, mana Adobe programmalarini bemalol o'zlaringa xohlagan tartibda o'rnatib olishingiz mumkin. Olasizlar After Effects yoki Premiere Pro, rabochiy stolda turadiganlar uchun. Men rabochiy stolga ma'lumot saqlamayman, o'shani hisobiga mana bu yerga qo'yib qo'yaman, menga shart emas ular. Agar shu yerda ham ikonkalarni o'zgartirib olib, mana bu yerga chiqarib qo'yishingiz mumkin do'stlar. Ikkigan do'stlar, mana bunaqangi Lumions degan papkalarimiz bor. Bu fayllarni nima deydi, tipa turlari, mana shunaqangi har xil turdagi znachoklarniki bu do'stlar. Bizga hozir sistemniki kerak do'stlar. Mana bu yerda ostida ko'rsataman, mana Adobe, Adobe xullas brauzerlar, M4 xullas Xbox, hamma nima deydi, prilojeniyalarni ikonkasi bor bu yerda. O'zlaringizga qulayini ko'rib o'rnatib olishingiz mumkin. Hozir sizlar bilan birgalikda birinchi o'rin mana bu rabochiy stolimizdan ko'rishingiz mumkin, oddiy. Nozimizni super qilamiz do'stlar.
ya'ni nastroyka bo'limimizga kirib, bu yerdan biz parametr nakrich robot stoli degan joyni qidirishimiz kerak. Parametri. Вот mana do'stlar, parametri значок рабочий стола degan joy bor mana. Рабочий стол значок сменит qilamiz do'stlar, buni da obzor qilib, ya'ni qayerda turgan bo'lsa, o'sha yerga o'tamiz biz. Разные mana do'stlar, lumions, icons, system do'stlar, mana system degan ekranimizda. Misol uchun этот компьютерniki kerakmiz, yo mana bu, yo bu. O'zlaring yoqalaringni tanlab olasizlar. Misol uchun mana shuni tanlaydigan bo'lsam, This PC white mana. This PC black do'stlar. Ikki xil varianti bor. Biz sarig'ini tanlaymiz. Okay. 3 minut qilamiz, sizlarga ko'rsataman mana do'stlar. Этот компьютер juda ham chiroyli bo'ldi. Endi keyingi navbatda mana bu nima deydi? Keyingi navbatda mana keyingi nimamizni o'zgartiramiz. Mana rabochiy stolga kiramiz. Rabochiy stolni ochib Icons ochib, Lumions ochib, biz sistemga kiramizda. Mana user deb aytmoqchi do'stlar, mana user deb ghost deydi, mana shu user deb hisoblanadi. Mana user qilamiz. Okay. Preminent, ekigan, korzina do'stlar, shuni e'tiborli bo'lasizlar, ikkita turadi. Bu qaysi biri nima deb o'ylashingizlar mumkin. Mana bu korzina polnaya deb yozilgan. Bu korzina polnaya degani korzina to'lgandagi holati qanaqa turishi kerak va pusta turgan, ya'ni bo'sh holati qanaqa holatda turishi kerak. Biz hozir korzina polnaya deganiga smenit qilamiz da do'stlar. Hozir rabochiy stolga o'tib buni ochamiz, iconsni ochib, lumionsga kirib, sistemga kiramiz do'stlar. Oxirida hozir mana sizlarga ko'rsatay. Bu yerda mana do'stlar, fresh full degani bor. Mana bu to'la holatdagisi bu. Mana shuni biz to'la holatdagini belgilaymizda. Okay qilamiz do'stlar. Mana polli bo'lgandan keyin qizil bo'ladi. I pustoy deganiga izmenit qilib, pustoy deganiga do'stlar yashirini qo'yamiz, yashil rangini. Ya'ni o'sha hozir ya'ni o'sha sizlarga ko'rsataman. Rabochiy stol. Rabochiy stol yana icons, lumionsga kiramizda, sistemaga kirib do'stlar. Mana hozir trash full deganini oldidagisi bor. Trashni o'zini qo'yamiz do'stlar. Всё, bo'ldi mana. Okay. Mana bu pusta holatda yashil bo'ladi, to'lsa qizil bo'ladi. Bu to'ldi degan belgini preminit qilamiz. Всё. Mana do'stlar, ko'rishingizlar mumkin. Trash fullimiz qanaqangi tarzda chiroyli bo'ldi. Mana bu to'lgandan so'ng sizlarga ko'rsataman. Deylik, mana papka ochib o'chirib yuboramiz. Buni ochib ham o'chiribman do'stlar. Mana ko'rishingizlar mumkin, mana qizil bo'ldi bu ichida, ya'ni o'chirilganlik to'g'risida, ya'ni to'laligini bildiradi do'stlar. Buni achistik ko'ramiz, bo'ldi, всё. Ishimiz yakunlandi. Endingi navbat do'stlar, sizlarga qiziqarli bo'lgan yana bir narsani ko'rsataman. Kerakli mana bu pustkimizni hozir do'stlar chiroyli qilamiz. Doz oddiy pust turibdi, buni o'rnatib olishimiz kerak bo'ladi. Birinchi o'rinda start is back degan funksiyamizni, ya'ni dasturchamiz bor, kichkinagina. Buni o'rnatib olamiz do'stlar kompyuterimizga. Kompyuterimizga o'rnatib bo'lgandan so'ng mana bu pustga kiramiz do'stlar va bunda oldidan svoystvo deganini belgilaymiz. Ko'rishingizlar mumkin, внешний вид degani bor. Ushbu внешний виддан biz mana bu plus tugmasini bosamiz da рабочий столni belgilaymiz da, mana buni ochib, ya'ni рабочий стол start degani bosib, mana bu faylchani belgilashimiz kerak, png rasmchani do'stlar. Belgilaganimizdan so'ng mana har xillari bor bu yerda, mana biz o'tkazamiz oxirrog'ida chiqdi adashmasam. Xo'sh, mana do'stlar, oxirda chiqdi mana biz o'rnatgan o'sha preminit qilamiz. Vot mana do'stlar, pusk ko'rishingizlar mumkin, puskimiz ham juda ham chiroyli bo'ldi mana. Ustiga bunday olib borsanglar kulrang bo'ladi, bunday qilsanglar yo'qoladi. Pustga bossanglar mana chiqadi do'stlar. Pustkimiz ham shunaqa rangli tartibda chiroyli bo'ladi do'stlar. Ekigan oxirgi ishlarimizdan biri yana nima qoldi ekan? Minut tushuntirdim. Nexus. Bu ham do'stlar mana qangi. Nima deydi? Bu ham bir qanaqangidir dasturi. Sizlarga esimda yotaversin aytsam. Win setup Nexus. Bu ham bu jonli aboymi deymanda. Ha, mana bu narsa do'stlar, mana ikonkalarniki qay kras. Agar kimgadir kerak bo'lsa mana shu narsa bemalol qo'shimcha qilib qo'shib qo'yishingiz mumkin mana.
karzini menga yoqmaydi, to'g'risini aytsam bu narsani uchun tushuntirib o'tib ketaman, agar ishlatadiganlar bo'lsa do'stlar. Mana Toshkent pogoda ko'rsatgan ekan bu yerda, bu o'chirish, media player, sinemat ekran, Nexus degan ekran do'stlar. Mana do'stlar nastroykasi chiqadi, mana shu yerdan hamma narsani do'stlar to'g'irlab olishingiz mumkin. Sadirjini modul ko'rinishlari, tepa past, xullas weight hammasi shu yerda, temalar deysizlarmi, xullas har xillari bor buni temalarini ham vashe bor edi-yu. Sizlarga yoqsa mana shu narsani o'zlaring okey qilib mana o'rnatib olishinglar mumkin. Nexusni menga bu narsa yoqmaydi, o'shaning uchun men buni o'chirib yuboraman do'stlar. Xo'sh do'stlar, videorolikimiz davom etadi. Endingi navbatni repaper dasturiga beradigan bo'lsak, mana bu to'g'risida YouTube ga yozsanglar ham to'g'ri chiqadi, batafsil. Mana shu xo'sh, mana do'stlar, ko'rishinglar mumkin, bizani aboyimiz ishga tushdi. Mana shunaqangi tartibni to'g'irlab olsanglar bo'ladi, run qilib, ya'ni o'sha choose wallpaper qilib o'zgartirib olsanglar bo'ladi. O'zlaringa kerakli bo'lgan fonlarni, misol uchun mana buni qo'yamiz. Ko'rishinglar mumkin do'stlar, Apple da logosi yoki bo'lmasa mana o'zlaringa choose qilasizlar. Buni har xil temalar mavjud do'stlar, o'zini ya'ni video aboylari bo'l sayti mavjud. Ushbu sayt orqali bemalol yuklab olishingiz mumkin, yoki bo'lmasam Nvidia GeForce do'stlar. Kimga qanaqangisi yoqadi, hamma o'zini didiga qarab to'g'irlab oladi. Mana olasizlar Rockstrix, bo'lsa Rockstrix mana qanday chiroyli video aboy bo'ladi do'stlar. Xo'sh do'stlar, shuning bilan bugungi video roligimiz mana shulardan iborat edi. Sizlarga video roligimiz juda ham foydasi tegdi degan umiddaman. Albatta, videomiz yoqqan bo'lsa, videosiga uchun bir dona like tugmas, hamda kanalimizga obuna bo'lib, uni yonidagi qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Agarda ushbu faylni qayerdan olaman desangiz, mana bu faylni biz Telegram kanalimizga tashlab qo'yaman. O'sha yerni yuklab olishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Xo'sh do'stlar, mana ko'rishinglar mumkin bizani Telegram kanalimizda. Bu kanalimizdan ham linki video opisaniyada bo'ladi. O'tib bemalol kanalimizga qo'shilib, o'zingizga qiziqarli bo'lgan ma'lumotlarni bilib borishingiz mumkin. Har xil kerakli va foydali dasturlar, shunga o'xshash ko'plab ma'lumotlar tashlab boriladi. Kanalimizga albatta obuna bo'lishni unutmang. Biz mana shu yerda mana shu faylni tashlab qo'yaman, ya'ni Windows tema familiyalarimiz, o'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Agar do'stlar video roligimiz yoqqan bo'lsa, har doimgida like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xo'sh, mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, bugungi video roligimiz mana shulardan iborat edi. Sizlarga video roligim yoqdi degan umiddaman. Albatta, yoqqan bo'lsa, video ostiga tushib bir dona like tugmasi, hamda kanalimizga obuna bo'lib, uni yonidagi qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang do'stlar. Yana hali bundanda qiziqarli va bundanda foydali video roliklar oldinda do'stlar. Hali bundan keyingi video roligimiz juda ham qiziqarli bo'ladi. Albatta, ushbu video rolikni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga o'tib, podpisatsiya hamda like tugmalarini bosib qo'yishni unutmanglar. Nasib qala do'stlar, bundanda qiziqarli video roliklar chiqarishda davom etamiz. Xo'sh do'stlar, mana video roligimiz ko'rdinglar. Do'stlar, yana bir yangilikni sizlarga aytib o'tadigan bo'lsam, nasib bir necha kunlardan so'ng biz yana bitta video rolik chiqaramiz. Xo'sh do'stlar, qisqacha reklama emas bu. Xo'sh do'stlar,
Hurmatli tomoshabinlar, sizlarga yana bir narsani eslatib o'tsam, agarda kimgadir kompyuter kerak bo'lsa, albatta video ostida chiqadi, mana bu yerda opisaniyada chiqadi. Mana shu opisaniyadan qoldiraman. Bizni Telegram manzillarimiz mavjud. Kompyuter yig'dirmoqchi bo'lsangiz, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Biz sizga o'zingizni cho'ntagingizga qarab xohlagan turdagi kompyuterlarni terib beramiz. Ya'ni men o'zim terib beraman, do'stlar. Va o'sha tergan kompyuterimni mana shu kanalimda chiqadi, do'stlar. Video rolik qilib, upgrade qilib, chiroyligini qilib, o'sha video rolikni yuklayman. Ya'ni qanaqangi tartibda bo'ladi video chiqarish jarayoni ham, do'stlar, juda ham qiziqarli bo'ladi, chunki mana shu kompyuterni olib kelgandan so'ng uyga men sabirat qilib yig'aman, u jarayonlar olinadi va o'sha sizga yuborgunga qadar jarayonlarni olamanman. Siz shular pochta orqali yuborilgan jarayonlar ham boradi va siz qabul qilganingizdan so'ng pochtani siz video rolik qilasiz. Ya'ni do'stlar, mana bugun kompyuterim yetib keldi, Texnohabar kanali orqali murojaat qilgandim va mana kompyuterim mana yetib keldi deb, do'stlar, bitta video qilib menga tashlab berasizlar, men o'shani montaj jarayonida qo'yib sizlarni ham mana shu kanalga, do'stlar, chiqaraman. YouTube kanaliga agar chiqishni istasangiz, bemalol shunaqangi tartibda chiroyli qilib video rolik tayyorlab beramiz, do'stlar. Xullas, kompyuter yig'dirmoqchi bo'lsanglar, opisaniyada bo'ladi, do'stlar, manzillar, o'tib murojaat qilishingiz mumkin, o'zim javob beraman, do'stlar. Igravoy kompyuterma yoki bo'lmasam montajga ham yoki bo'lmasa ofis ishlariga ham, xullas, agar sizlarga yoki bo'lmasam kompyuterga oid qanaqangidir qurilmalar kerak bo'lsa ham bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Materinskiy platami, operativ pamyatmi, video kartami, korpuslami, do'stlar, RGB korpuslar, shular haqida ham bemalol ma'lumot so'rashingiz mumkin. Bularni ham pochta orqali dastavka qilib beramiz, do'stlar. Xo'sh, do'stlar, shuning bilan bugungi video roligimiz mana shulardan iborat edi. Sizlar bilan har doimgidek Texnohabar kanali bo'ldi, do'stlar. Kelgusi video roliklarimizda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling, do'stlar. Omonlikda ko'rishguncha. Xayr.